umringizni oxirida ham pul yetishmovchiligi, o'sha pulga bilan bog'liq muammolar sizda saqlab qolaveradi. Uje siz pensiyaga chiqdingiz, pensiya chiqqaningizda ham shu navaram to'y qilaman yoki uyimni remontini qilmadim, bolamni uylantirmadim, unga pul kerak, bunga pul kerak degan narsa sizni tark etmagan bo'ladi. Sizdagi o'zingizni anglashingiz, sizni missiyangiz, sizni bu hayotda qilishingiz kerak bo'lgan narsalar o'sha yoshda ham saqlanib qolgan bo'ladi. Nimaga? Siz butun hayotingizni mana shu formula asosida yo'lga qo'yganligingiz uchun. Eng achinarlisi bugungi kunda yoshlarimiz 90-95% yoshlar mana shunga mukkasidan berilyapti. Eng achinarlisi, eng bizni xavotirga soladigan joyi mana shu.